Obunachilar, hozir uyimizni общий объем ini ham ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli bo'lib ko'rinadi joyimiz. Ko'chadan o'tganda har bir odamni qarab o'tishga majbur etadi. Chunki tenopanellar ham yoldirab, ko'zga tushib turibdi. Tenopanellarni yangi obunachilarimiz uchun bir qator tanishtirib o'tadigan bo'lsam, orqasi penoplast, oldi qismi esa dosh bo'ladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Fayz Dekor obunachilari. Xudo xohlasa, bugun yana bir joyimizga kelamiz. Bu joyimiz Qo'shko'pir, Xayrovatda joylashadi. Xayrovatda bilasizlar, ishlarimiz ko'p. Bundan avvalgi yil ham 2-3 joylarni bitirib berganmiz. Xudo xohlasa, bu yil ham bir 2-3 joyimiz bor. Bu joyimiz egalari Rossiyada o'tirib заказ etdilar. 2 этаж joy penoblokdan qilingan. Ustundan to'g'ri termopanellarimizni установка qilib berganmiz. Установка jarayonlari кафельный клей bilan bo'lgan. Саморез ham tortib ketganmiz. Mahkam bo'lib chiqqan, xudo xohlasa. Bu joyimizning orqa tarafi ko'rinishlarini ko'rishingiz mumkin. Chiroyli bo'lib chiqdi. Termopanellar ustidan bir qator лак жемчуг larni urganmiz. Keyin dekor ishlarini qilganmiz. Xudo xohlasa, bir qator video davomida tanishtirib o'tamiz. Ham narxlarni ham bir qator ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Hozir joyimizni bu yon yonbosh ham bo'lgan, bu yon ham bo'lgan. Shularni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Bu yon yonboshini bir ko'rsatib o'ting. Chiqqanni пожарный ход tarafi, bu yerni ham sovuq o'tirmasligi uchun полный обшивка qilib qo'yibmiz. Chiroyli bo'lib turibdi joyimiz. Bu yon tarafni ham bir qator ko'rishlaringiz mumkin. Bu yonda klientimizni eski hovlilari, bu yon tarafda toza joy, sag'allar, o'rtada yana girish ход, bu yerda полный garaj yo mashina qo'yish uchun навес etsam bo'ladi. Keyinchalik yengillatib olingan so'qillarini 60 120 размер dagi angloblik doshlarni aytib berganmiz. Ustuna 10 santimetr uzundan shapkalarni qo'yib, chiroylatib, yana termopanellarni установка qilganmiz. Joyimiz oldingi holatidan bir qator ko'rsatib o'taman. Bir 2 yil oldin diklangan, ustidan bir qator penoblok ustidan кафельный клей tortib o'tilgan edi. Uni ustidan yana bir qator biza защита uchun кафельный клей ni tortib, termopanelning orqasidan кафельный клей larni surtib, установка qilib berganmiz. Bu yerda общий объем imiz 300 kvadrat atrofida bo'lgan. Narxini keladigan bo'lsak, termopanellarimiz, bilasizlar, 120 ming so'mdan bir kvadrati. Termopanelning o'zi 36 million bo'ladi. Уставка lari 80 ming so'mdan, u 24 million bo'ladi. Ana shunda 60 million bo'ldi. Keyin клей, play, саморез lari, dekorlari, keyin леса lari bor, keyin bu лестница lari bor. Xullas, tunikalari общий 100 million atrofida pul yetgan joyimizga. Dekor mahsulotlarini o'zi 9 millionmi, shunday bo'lib beradi. Yanglishmasam, установка lari bor, ustida termopanel travertinlari bor. Keyin joyimizni bu yerda girish zinalarini ham shu o'zlari ustalar ishlab berdi. Keyin balasinalarni qistirib berdilar. Xullas, uyimizga chiroyli fasad qismi chiroyli bo'lib chiqishi uchun nima ish qilinishi kerak bo'lsa, qo'ldan kelgancha qilib berdik. O'zlaringiz bir qator baho berasizlar. Agar sizlar ham shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol Fayz Dekorga murojaat qilsanglar bo'ladi. Chiroylatib, borib, o'lchab, o'zlarimiz dizaynlarini berib, bitirib beramiz. Kamchiliklar bo'lsa, to'g'irlab, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha chiroylatib chiqarishga harakat etamiz. Pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Boshqa davlatdan turib bo'lsam, bemalol заказ qilsangizlar bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Fayz Dekorni kuzatishda davom eting. Keyingi videolarda ko'rishguncha.